Ejderhan başlıyımız mı? Vay, ne mi başlıyımız? Siz kimsiniz Asalı? Ben Aybeyma. Bir soramız. Şöyle gel. Bugün ben korkulama. Bugün kızladım oladı. Hadi koçayım koçayım aklıma. Hop. Muhalifli sousumuz var. Fakat sizden kursatıyla getirdiğimizde. Hadi hoş. Hoş. Lağman. Hoş. Salıp içine giyeyim ama kırık yiyeceğiz. Mahmut'dan çıkıp yaradı. Uzun mu bunu? Hayır, lekim sonra çıktı. Ben yaşıyordu koç kişinin de çıkması. Kanı kettu. Assalomu alaykum go'zallarimiz, betakror va xurliqolarimiz. Barchangizni bahoriy bayram 8-mart bayrami bilan tabriklayman. Azizlar, mana shunday ko'tarinki kayfiyatda bugungi yoshlar food ko'rsatuvini boshlaymiz. Va sizlar bilan ozgina ochiqchasiga gaplashib olsam, Oybekni oxirgi paytda hazillar yuragimga shunaqa og'ir botyapti. O'ylaymanki, bugun unday dilxiralik bo'lmaydi. Ba'zida-chi shu bolani bir kichkina qilib qo'ygin keladi. Uzr, ortiqcha gapirib yubordim shekilli. Bugungi ko'rsatuvimizni ko'tarinki kayfiyatda boshlaymiz. Ajihon boshlaymizmi? Voy, nimani boshlaymiz? Siz kimsiz? Men Oybekman. Oybek? Rahmat sizga. Bo'ldi, boshlaymiz. Nima ham derdim? Hammasiga yor. Ketdi. Bugun men qo'rqdimmi? Bugun qizladim bo'ladi. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizni Bosforus restoranida biz suratga olyapmiz va bugungi oshpazimiz albatta Oybek emas bu. Ba'zilaringiz tanidingiz. Muhammad Ali Instagram tarmog'ida qaysi gap bilan tanilgandingiz? Boshladikmi? Ana, mana shu so'zlari bilan tanilgan. Boshladikmi? Tus olamiz. Shuriga. Fabrika so'ramiz. Albatta yuboramiz. Tashlikan, shunaqa ishlar, like bos qo'ying. Esladingiz, ha? Va eng asosiysi bizga boshchilik qiladigan va Instagram tarmog'ida juda ham ko'p obunachilarga hurmatga sazovor bo'lgan inson va Bosforus restoranining oshpazi Abuzar shefni taklif qilamiz. Abuzar shef bugun bizni kutib oldilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Azizlar, bugun bayram dasturxoniga sizlar uchun Abuzar ovqat tayyorlashni, salat tayyorlashni, ayollarni qanday qilib qo'ynini olishni ko'rsatib beradilar Muhammad Ali bilan birgalikda. Bu jajji yigitimizni Oybek derdim-u, lekin yuzlarini qaranglar. Haqiqatni tan olaylik. Oybek siz xunusiz. Muhammad Ali bo'lsa, chilayli. To'g'rimi? Bog'chada o'zingiz ovqat qilasizmi? Bog'chada hammi? Bugun Adizga ovqat qildiramiz, siz bilan gaplashib turamiz. Yo, siz ham ovqat qilishib yuborasizmi? Bu o'zi qiladi ovqatni. O'zing qilib berasan hammasini bugun. Bo'ldi, kelishdik. Unda nima ovqat qilamiz? Xo'p, bugun restoranimizdagi eng mashhur bo'lgan ovqatlardan bittasini tayyorlaymiz. Bu nomi qalqon kofte, sir bilan kaklet bo'ladi. Salatimizga o'zimizning mualliflik salatimiz bor. Bosfor salati, juda ham vitaminlarga boy. Shuni ota bola tayyorlab beramiz. A, ota bola? Ota bola. Ama o'ylagandimki, men Muhammad Ali bilan gaplashib turganimda siz ish qilib turasiz deb o'ylagandim. Yo'q, bosh oshpaz bo'ldi bugun bu. Siz bosh oshpaz bo'lasizmi, Muhammad Ali? Necha yoshsiz? Necha bu? Men sizni uyimga olib ketsam bo'ladimi? Sizlarga qizimni jo'natib yuboraman, sizni men uyimga olib ketaman. Men yo'ligimda siz ovqat qilib turasiz. Rozimisiz? Nima ovqatlar qilishni bilasiz? Steak, go'sht. Yana? Yana. Men steak qilishni bilmayman. Yana? Osh qilishni bilaman. Qozon-qovoq qilishni bilaman. Kaklet. Qizlarning quloqiga lamo osaman. Et. Yo'mi? Osmaysizmi? Bo'ldi, tushunarli. Bunaqa o'g'il menimcha faqat Abuzarda bo'lsa kerak. Keling, ishni nimadan boshlaymiz? Ishimizni, kakletimizni ikkiga ajratib olishdan boshlaymiz. Qamoqqa qo'tib o'yimga. Voy. Yana bu modda. Yana bu modda.
boshlaymiz. İşni paket qo'yishdan paket qo'yishdan boshlaymiz, chunki yopishib qolmasligi uchun. Bu qiyma. Bu qiyma. Qanaqa qiyma? Shuni ham tushuntirib. Mol go'shtidan qilingan qiyma. İçide tuz bor, zira bor, kashnich bor. Ortiqcha hech narsa yo'q. Ortiqcha hech bo'lmaydi, piyoz ham yo'q. Eshitdinglar? Temita, temita. Ana. Yopamiz. Endi bunga dumaloq shakl berib olamiz. Qo'lda. Qanaqa qilib? Muhammad Ali o'zing ko'rsatib qo'y bitta. Boshladik. Muhammad Ali. Bu qo'lingizda ezim, davomda to'g'il. Muhammad Ali'ga birinchi marotaba ovqat qildirish fikri qatdan kelgan sizga? Birinchi kuni uyda syomka qildim, ovqat ovqatning videosini oldim, juda ham shoshib turgandim. Shu stollarim hamma narsa ishlatibli qoldi uyda. Ishga ketdim. Bir yarim soatdan keyin menga uydagilar video tashlashyapti. Oysini telefonni chexolni qo'yib qo'yib ishlatibga o'zlarini o'tlarni olib, loylarni olib o'tirib olib ovqat qotgan edi. Loydan. Loydan, loy o'tladan. Xolakasim qilib. Kameraga qo'yib qo'yib, yana uydagilarga jim turinglar deb qo'yotgan edi. Shunaqa qilganmisiz? O'zida qiziqish borligini ko'rib, bumlab video olib ko'ray dedim. Oldik. Uni ijtimoiy tarmoqqa joyladik. 3 kunda 1 million 700 mingdan biroz o'tir bo'lib ketdi. 3 kunda. 3 kun ichida 1 million 700. Qoyil, qoyil. Hozir yaqinda video qo'ydik. 37 million mi bo'ldi? Ha, uni ko'rdim. Uni ko'rdim. Ajoyib. Bu hech qanaqa qo'shimcha to'garakligi bormaganmi Muhammad Ali? Yo'q, bormagan. Ko'pchilik bolalar to'garaklariga beradi, ya'ni tomosha har qanday ansambllarga. Yo'q, yo'q. Muhammad Ali, kameraga gapirishni uyalmaysizmi? Yo'q. Qanaqa qilib? O'ziga. Ha? O'ziga. O'zigami? 8-chi martga oyizga nima sovg'a qilasiz? Ha? Tort. Tortmi? Kim pishiradi u tortni? Men. Tort pishirishni ham bilasizmi? Kim o'rgatgan? O'zim o'rganganman. Hozirgi borlar bizdan-da aqlli. Xohlagan narsasini kirib, internet tarmoqlaridan olib o'rganib olishyapti. O'rganmasa ham men o'rganib turishni bilishadi. Muhammad Ali, mana. Instagramda ovqat qo'yotganingizda adres sizga yordam beradimi? Yoki o'zingiz qilasizmi hammasini? O'zim qilaman hammasini. Hech bir narsa o'rgatmaymanmi sizga? Yo'q. Uydagi ovqatlarni ko'pincha kim qiladi? Adreslami, o'zingizlami? Men. Sizmi? Ha. Har kuni bog'chadan kelgandan keyin ovqat qilasizmi uyda? Nima ovqatlarni ko'proq qilasiz uyda? Steak, go'sht. Har kuni steak. O'zingiz ovqat qilishni bilmaysizmi? Yo'q. Men uni o'rgatib turaman. Mamma klas, mamma klas, mamma klas. Aha. O'zingiz o'ylab topgan ovqatlar bormi? Nima ovqatlar o'ylab topgansiz? Steak, go'sht. Yana? Keyin. Abaka. Ha? Abaka. Abaka nima u? Bilmadim. Bilmaysizmi? O'zingiz o'ylab topganmisiz? Tushunarli. Adangiz bormadimi? Yo'q, normal. Qani? Endi ochimda, paketini olib tashlang. Endi buni ochib olamiz. İkinci kısmımız ham tayyor. Sekin. Şep bilen şey. Muhammad Ali, shoshmay turing, shoshmay turing. Hozir. Hamma tashlab turing. Ana, o'zlar bilan laqatdan ochish kerakligini. Eng muhimi azizlar, bu go'shtni yoyayotganingizda maksimal darajada uni bir-biriga jipslashtirishingiz, presslashingiz kerak bo'ladi. To'xtang, bu qanaqa pishloq? Bu gauda. Gauda pishlog'i. Muhammad Ali salovsi. Mozzarella emas. Yo'q, mozzarella emas. Ko'rinishidan o'xshaydi. Gauda pishlog'i. Gauda solamiz. Kameraga ko'rsatib, sirr ko'rsatib. Gauda solamiz. Gauda. Oh. Ana haqiqiy futbloger. Ana. Siz futblogermisiz, Muhammad Ali oshpazmisiz? Aza qochib, qochib va qilaman. Xo'p. O'g'lingizga savollar beruvdim. Sirlarni sotib qo'ydi. Adam ovqat qilishni bilmaydilar. Uydagi hamma ovqatni man qilaman deyapti. Ha, yo'q. Oysi ham qilmasa kerlar. Oysiga ham bular o'rgatib turar kerlar. Shunaqa shef bo'ldi. Bu katta shef bo'ldi bizning uyda. Instagramdagi videolarda ham siz yordam bermasa ekansiz. Nega unaqa adasiz? Shunaqami? Bermayman senga. Beramanmi? Ana menga unda adam yordam bermanglar, hammasini o'zim qilaman dedingiz. Dey, men buni qo'yamiz endi, Muhammad Ali. Keyin qo'yamiz. Otmas da sekin qo'y. Kedir qo'yamiz. Oh. Oh. Ana, bola boshidan sekin qo'y.
bola boshidan ma'lum deyshadi, bekorga emas. Haqiqiy oshpaz, mana yoshligidan ko'p oshpazlarga savol beraman Abuzar. Necha yoshingizda qiziqishni boshlagansiz deb Muhammad Aliga bu savolni berish befoyda. Chunki menimcha gapirishni boshlaganlardan boshlaganlar bu narsaga qiziqdi. 3 yoshdan boshlandi bu. 3 yoshdan. 3 yoshdan. Shu birinchi video olganimizda 3 yoshda edi. Demak 1 yil, 1 yarim yil oldi. Qoching siz qilolmaysiz deyaptilar. Qoching siz qilolmaysiz deyaptilar. Qanaq qiladi ko'rsatyapti sizlarga. Qada qoching men qilaman. Ana. Aha. Endichi nima qilamiz? Endi nima qilamiz? Katta boshliq. Ustiga yopamiz endi. Katta boshliq nima qilamiz endi? Buni yopamiz ustiga. Endi buni ustiga yopamiz. Bo'ldi, kelinglar, yopamiz. Baravar ushaba, kalamiz. O, nima deish kerak? Doqli, bismillahdi. Voy, voy, voy. Azizlar, jajji bolalar bilan albatta bunaqa holatlar bo'lib turadi. Bu narsani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Hamma tomonini tekislab oldik. Aynan paketni ustida qiymamizni yoyganimiz uchun qiymamiz juda ham ajoyib tekis bo'ldi. Ha, qo'lqoplaringizni kiyib oling, kiyib oling. Kiyib oling. Qani? Nima qiling? Ano, qo'lqop juda ham kichkina ekan. Qo'lingiz siqmayaptimi? Namanni. Namannimi? Ikkinchisi kerak emasmi? Yo'q. Kerak. Kerakmi? Keling. Shu ma'nimcha sizni bog'chadagi o'rtoqlaringizni hech qaysi bir bunaqa ishlar qilishni bilmasa kerak-a, yo bilisharmikan, nima deb o'ylaysiz? O'zimga deman ularga. Bog'chapalaringiz sizdan dars oladimi, ovqat pishirish bo'yicha? Ha? Qayerga qochishing, men qilaman. Endi sizga taklifim bor, biznes taklif. Yaqin kunlarda biz yangi oshpazlar maktabini ochmoqchimiz. Mana shu oshpazlar maktabiga bosh oshpaz, bosh ustoz sifatida sizni taklif qilamiz. Nima deysiz bu taklifimizga? Sherikchilik ishlaymiz, bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat erta qizlarni o'qitasiz, qiynalib qolmaysizmi? Yo'q. Hozirgi bo'lganini ko'rsataman. Oshpazi hech narsa ishlaridan chalg'ita olmaydi bosh oshpazimizni. Bo'ldi, sekin yopishtiramiz endi buni. Endi yaxshilab yopishtirib chiqamiz. Pishirayotgan paytimiz ko'chib ketmasligi uchun. Ha, pishlog'i ham oqib ketmasligini kamayadi. Turiz gram qiyma, tuz, murch. Turiz gram qiyma, tuz, murch, zira va o'rtasiga sir. Pishloq. Pishlog'imiz gaudodan. Gaudadan 150 gram, cheddardan 150 gram. 300 gramcha sir ketadi. Ochmaydi. Ochmaymiz buni, buni pishirayotganda ochamiz, xo'p. Endi hozir nima tayyorlaymiz? Buni olib qo'ysak. Yumaloq shaklga bo'ladi. Hayt, go'zal. Bu koftaning nomi qalqon kofta deb nomlanishiga sabab qalqonsimon bo'lganligi uchun. Turkiyada odatda koftalar kichkina bo'ladi, ammo uning shakli katta bo'lgani uchun qalqon kofta deb nomlanadi. Qalqon bo'lib turgani uchun. Voy! Voy, qo'shis ko'p bilaman Muhammad Ali. Endi salat tayyorlaymiz Muhammad Ali bilan. Xo'p, bu salatimizni biz o'zimiz muallifimiz. Bu salatimizni Bosfor deb nomlanadi. Jon. Menga bering. Bo'lsa, men artib beraman, sen to'g'risan, xo'p? Bo'ldi. Muallifi o'zimiz. Bu salatni eng asosiy jihati nimaki, lovlagini biz qaynatmaymiz. Lovlagini duxovkada falgiga o'rab pishiramiz. O'shanda hamma rangi, vitamini o'zida qoladi, suvga chiqib ketmaydi. Endi pishgan lovlagi ko'p demoqchi edim. Falgiga o'rab pishiramiz. Ha, to'g'rimi? Hamma kichkinaroq qilib bering, xo'p. Yosh bola o'zi so'rab olishini ishni. Ma, nima o'rtasidan bo'lasanmi? Keyin, a? Bilaman. Nima o'rtasidan bo'lmi, nima to'g'risa, xo'p? Ma. Pichoq. Pichoq bo'libdi. Qiynalmaylarmi? Qani, to'ra olasan? Qani? Aha. Oyil! Qani, ixtiyot bo'lib. Ofarin, ofarin sizga. Buni ham ikki bo'ling. Men ikkiga bo'lvar endi. To'xta, men bitta. Davay. Ana. Bo'ldi. Endi men tez-tez to'ra beraman. Ko'rdingizmi, to'rashi ham biladi bu. Sen to'g'richiga hisob tur. To'rashi o'rgatganda qiynalmaganmisiz? Bu hozir pichoq kattalik qotda, kichkina pichog'i bor edi, o'zi to'ra oladi. Chunki mana yana kamiga chapaqa ekanlar-da. O'sha uyda o'zini sal o'tmas pichog'i bor, o'shanda kesasiz. Dai, sol. Nok solamiz, bering. Og'zimizga emas idishga.
Tez yiyor. Yok solamaz. Yo endi men kameraga qaratib ko'tarib turdim de, muhabbat deyim, mana qurish bermayman mana. Aha, ana, ana. Bu salatni ayollarimiz, erkaklarimiz, agar haqiqatdan ham bolalaringiz bilan birgalikda tayyorlasangiz, nokni ozgina ko'proq olib qo'ying, chunki ko'ryapsiz, nok salat tayyor bo'lmasdan turib manzilga yo'l olyapti. Nok yaxshi ko'rasizmi? Menga ham bering. Berasizmi? Qizg'anchi emasmisiz? Endi lovlaga solamiz. Lovlaga solamiz. Ha, endi lovlagini solamiz. Muhammad Ali, bitta nechta lovlaga pishirgansiz? 1 2 3 4 5 6 Endi Adizda xuddi shu savolni beramiz. Xo'p, bu salatimizning retseptiga bitta dona nok, bitta lovlaga yetadi. Yetadi. Bitta nok, bitta lovlaga 150 g rukola. Men o'zim qilaman. Xo'p, sol. Rukolani ham o'zing solasizmi? Rukola solamiz. Ana azizlar, ijtimoiy tarmoqlarda millionlab ko'rishlarga sabab bo'ladigan videolar mana shu tariqa suratga olinadi. Yana qizig'i, ko'pchilik o'zingiz o'rgatasizmi deyshadi gaplarini, mimikalarini, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Nabrat o'zi o'rgatadi. Bo'l, yetadi. Yetadi. Pesto, sovuq, solamiz. Azizlar, pestoni qanday tayyorlanishini ko'p marotaba aytib o'tib ketganmiz. Bu zaytun yog'i va o'zimizni rayhondan blender bilan tayyorlanadi. Azgina pesto sovus solamiz. Yana o'zimizani muallifli sovusimiz bor. Buni ichida faqat sizlarga ko'rsatuvlik etamiz. Ichida asal bor, zaytun yog'i, limonli sok bor. Sol, azgina qo'sh. Hop, 1 2 3. Sol. Yak qo'chdi. Bo'ldi. Yaqinda qo'lingizdan ishingizni olib qo'ysam hayron bo'lmaysiz abuzar. Buni hozir aralashtirib turamiz. Koftamiz pishgandan keyin aralashtirsak, svejroq bo'lib turadi. Bo'ldi azizlar. Bu salatni shunday aralashtirgan holatda tortib yuborishingiz ham mumkin dasturxon ustiga. Biz esa bizni mana bu katta kotletamiz, ya'ni turkcha kalkan kofteyimiz hazır olsun, bekleyeceğiz. Ha, iyi bilirsin. Ay, menge vermiyorsunuz mı? Muhammad Ali, siz en meşhur bolalar futbloggerisiz, bilesiz. Oshxona digi, hamma anjomlarni ishlatishi bilesiz mi? Xamir, bunaqa yoyadigan narsani otini mi deyiladi? Bilesiz mi? Juva. Juva, ha. Qanaqa ishlatilishini ham bilasiz? Ha? Hozir men bu qutida sizga maxsus oshxona anjomlari tayyorlab keldim. Ha, bilaman. Hammasini bilasizmi? Hozir et berasiz, qaysi biri nimaga ishlatilishini. Agar bilmasangiz, o'zingiz o'ylab toping, xo'p? Nimaga ishlatilish mumkin deb o'ylang. Mana ochamiz. Keling, keling, ochamiz, ochamiz. Tadam! Keling, endi men sizga bitta-bitta olib beraman. Bitta-bitta etib turasiz. Mana bu. Nima bu? Bu Muhammad Ali'nin şapkası mı? Ne mi? Men koruyun. Oylap koruyun. Ne mi işletiladi oshxonada bu? Nasıl soruşki? Kıyım boş için. Kıyım boş için işletiladi. Demek bu moslamani biz bankalarını kışke yapkanımızda kozondan süzüş düşünmez. Nasıl soruşu kıyılaştırış için işletirken biz. Bu ne mi işletiladi? Bu... Oylap koruyun. Oylamak. Nima, nimaga? Nimaga bo'lishi mumkin? Siz nimaga ishlatgan bo'ladingiz? Mana shunaqa narsangiz paydo bo'lsa qo'lingizda. Chimyon. Bo'ldi, kelishdik. Keling, buni chetga olib qo'yib turamiz. Keyingi mahsulotimiz, keyingi predmetimiz mana. Bunda nima qilamiz? Bu ochilgan narsa. Nimani ochamiz bunda? Bankani, ana o'sha mahsulotlarni, mana shunaqa narsalarni en bonka kop kollarını açırken nasıl? Top diz, maladiz. Şimdi bu ne mi? Bu kartuşkanı izleyen. En mahsulat bizden yaşlıgımız değil. Maşinaka en mahsulatları maşinaka nasıl? Yaşlıgız değil narsa mı bu? Ha, yaşlıgız değil şuna kadar narsalı kop bugün mü sizde?
Hoz ne çekirdiniz? O yaşlıgız ne çeşiz dedi? Çünkü ben güdeyem yaş bugün ekelle. Bana bu galat bıçak ne işletemiz? Bu güzeydi. Ne kıladın? Bunu tozalıydı. Ne man tozalıyımız? En maksulatları maş bıçağını man işletkenimle ben maşinaki maksulatlarını en magazin koruçlarını maşinaki maksulatlarını nomnoturiga. Magazinde maksulat doğru bir üçün işletiladigan en o'tkir bıçak doğru mu? Malades, barakalla, aferin, topdiz. Bu... Bu ne mi? Bu katuşkanı en maksulat manlığı izleyeni. İzgeniz de kendime payda boladı? Kartuşka. Uzun uzun bop çıkadı kartuşka keyin. Barakalla, aferin bunu yam doğru topdile. Böyle. Bu soğuk kural ne mi? Esi için. Ne mi esi için? Hemen sen bu yerden beri en maksulat bana maşı buradı. Hemen sen iz buradı. Kanaka iz adı? Salıp içi kıyım ama kırık iz adı. Mamtadan çıktı yaradı. Uzun mu bulur? Ana. Hamasını buladı hazır gibi olalı. Bu. Kengisi. Ne mi bu? Bu kartuşkanı doğru çiğe salıya en maksulat bana maşı buladı. Ve kartuşkanı izge bana maşı buladı. Maksulat. Demek püreni? Püreye kıladı bundan. Şuna kı? Şuna kı. Bu koş urmuyoruz mu bunda? Don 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 kılıp. Urmuydu. Bunu kartuşkan bunu izledi. Hayır. Bu yok. Bu yok ne mi bu? Bu mu? Bu ne mi bu? Çişle battı. Dırılla battı. Nakla kılıgın dersi. Ne bana mı nakladı? Mene, kare nakla kıladı. Aha. Ama nümeydi içki sonra gönderse lan şuna kılıgın. Sütü mü? Sütü ne kıladı bu? Bu sütü araştırdı. Değil ama. Bu sütü aralaştıradı, köpürtüradı, doğru mu? Yoktu mu sizde? Sizde yan bağlı mı şuna kasın? Bilin de. Derdim. Azizler, bugün ko'rsatuvimizda ota bola qay darajada bir-birlarini yaxshi tushunishlarini tekshirib ko'ramiz va bitta shart o'tkazamiz. Abuzar, hozir quloqchinlarni quloqingizga taqib olasiz. Hozir emas. Taqib olasiz. Men musiqa qo'yib yuboraman. Va sizga Muhammad Ali ovqatlarning nomini aytadi va siz artikulyatsiyalaridan nima ovqat aytganlarini topishingiz kerak bo'ladi. Kelishdikmi? Kelishdik. Qo'shiq ketyaptimi? Men nima deyapman? Abuzar, 1 2 3. To'xting, to'xting, o'tiring, o'tiring. Adiz qayoqqa bizani eshitmayaptilar? Qayoqqa? Ha? Qayoqqa? Demak, azizlar, boshladik. Muhammad Ali, birinchi ovqat osh. Osh deng. Qada osh. Osh. Lag'mo? Osh. Osh. Ha, topdilar. Endi esa manti. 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 Kurs vereyim, bu kanaka boladı mantı, kurs vereyim adizge. Mantı. Kanaka boladı. Mantı. Tuhum mu? Mantı. Şorva? Mantı. Mantı. Top diz. Top diz. Kengisi. Lahmon. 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 Başka orada? Lahmon. Lahmon.
Çuçvara. Rahman. Yana bitti. İşte sekeydi, sekeydi. Rahman. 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 Ha, topdiz. Keyingi ovqat. Tuxumsay. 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 Çuçvara. Ozgina. Tuxumsay. Keyingisi. Undachi. Somsa. Yok yok. Tuxumsay. Xalim di. Tuxumsay. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tuxumsay. Almashtiramiz, almashtiramiz. Xalim. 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 Sumali. Xalim. Xalim. Topdiz. Abuzar bo'ldi yechi. Qoyil, qoyil. İkide hata kıldınız, ikide gün avukatı top olmadınız. Koyan haması da marrasızınki buldu. Oğlunuzu avasızdan çünü alarken. Bu bilan sizi tebrikliyim. Otası ben ki? Somsa mıydı? Somsa demedik ku. Tuxumsay dedik. Tuxumsay. Şimdi başka da takayım. İlzan, et korç. Hani? Aş. Aş. Yarı bir dedik. Yani bitti dedi. Acab sen de. Acab sen de. Yok. Acab sen de. Bas. Yok. Top. Acab sen de. Bas orada. Yok. Azizler. Şef Abuzar'da kalkan kofte ve basforut salatımız tayyor bo'ldi. İki saatte. Haqiqiy bayram dasturxoni uchun eng zo'r taom. Buni yoniga agar garnir qo'ysanglar, butun oila to'yadi. Ha, o'zlari bilanlar. Sekin ko'tar. Ana. O shunaqa chiqish kerakmi-da, katta oshpas? Sal ber endi, mehmonga sal ber. Mangami? Rahmat. Salomat bo'lasiz. Endi adasiga sal beramiz. Men esa choy quyib turaman va salatimizni ham tatib ko'rishimiz kerak albatta. Sen ikkitami? Katta bolalarga albatta bir bo'lak yetmaydi, kamlik qiladi. Salatdan ham sol beraymi? Nima deysiz, Muhammad Ali aka? Men soling zo'r ketadi. Ha? Zo'r ketadi, sol bering. Zo'r ketadimi? Kelishdik. Mash ustidimi yo yoninimi? Qaysi qismini? Ustinimi? Yo, men ularni o'tkazaman. Qaysilarini? Bo'ldi, yeyverasan hammasi. Bo'ldi, hammasi. Foydali. Bundan so'ng o'zingiz sol. O'zingiz qildingiz-ku. Lovlaga yomon ko'rasizmi? A, adizga o'z sol berasizmi? Kelishdik. O'zingizmi? Voy, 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 voy. Suv chiqibdi. A, choydan, choydan, choydan. Choydan oling. Bugun Abuzar bilan men bosh oshpazga yordamchilik vazifasini o'tadik. Ana endi birinchi salatdan boshlaymiz. Lekin lavlagini qizili ajoyib bo'lib chiqib salatga nokimizni ham shirangi aylantirib qo'ydi. Hech qachon lavlagi bilan nok uyg'unlasha oladi deb o'ylamagandim. Yoqqanidan xursand. Endi qo'shing. Eng asosiysi bu salatga ketadigan masalliq topiladi. Qiyin masalliq emas. Mana kedr yong'oqlarini hattoki solmasdan boshqa yong'oqqa almashtirishingiz ham mumkin bo'ladi. Eng asosiysi noodatiy salat va dasturxoningizga o'zgacha ko'rk, yangilik qo'shadi. Va umuman og'ir emas, ishtahani ochadigan salat ekan. Endi esa navbat. Bunaqasini yemaganman. Voy, bunaqasini yemaganman. Gaplarimni o'rgatib turibdilar kichik oshpazimiz. Navbat koftalarimizga. Pishloqlari ko'rib olasizlarmi? Bu pishlog'i bilan kofta edi, bu kofta.
barcha opa singillarimizni bayram bilan tabriklayman. Har doim ko'zimizni quvnatib, yonimizda suyanchiq bo'lib yuradigan ayol bo'lmoqchisiz. Bu ovqatni men yeb ko'rmaganman. Bu N vitamin. Mana mana shunaqa mahsulotlar bilan mana qoyilligim. Choy bilan zo'r ketarkan men qoyil. Ajoyib. Bayramlar bilan tabriklab yubormaysizmi hammani? Bayramlar bilan. Bahor doimo qalbimizda qolsin azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bir haftadan keyin sizlar bilan uchrashamiz. To'rsiniyat o'xshabdimi? Ha? Salatchi nima yemading? Salat qoldimi? Rangi bo'ldi. Birinchi go'sht yedik, keyin salat yedimi sizlarning uyda?